7-chi qoida, nafas mashqlarini doim bajarib yuring. Nafas mashqlari juda ham kuchli narsa. Seminar, o'sha trening boshlashingizdan oldin, ma'ruzaga chiqishdan oldin chuqur nafas oling. Aniqla bitta nafas olganda shunaqa odam energiya, kislorod butun tanasi kislorodga to'yinadi. Hayajonlanmasiz, qo'rqmasiz, chuqur nafas olib, nafasni ushlab turing. Tanada shunaqa holat yuz beradiki, bir minutga tana abnafit bo'ladi. Ya'ni qaytadan xuddi masalan mesela oshxonada suv yurmay qoldi. Suv yurmaganda siz vantusda uni yurgizdirib yuborasiz. Xuddi nafas olmasdan, bitta chuqur nafas olmasdan turganda ham tiqilib qolgan qonlar, turib qolgan qonlar yurib ketadi. Va inson sal bo'lsa ham bo'shashadi va o'ziga energiya, dadillik his qiladi. Shuning uchun nafas mashqlarini doim bajarib yurishingizni maslahat beraman.